Ko'rib turgan chamadonlaring bepul. Ko'rishni sumkacha bepul, bo'yin yostiqcha bepul, ehrom bepul, ehromni kamarchasi, jaynamoz, oyoq kiyim, chamadon, undan tashqari alohida zontikchalari mutlaqo bepul. Endi ayollarimizga keladigan bo'lsak, ayollarimizga ham chamadon alohida bepul, ko'rishni sumkacha bepul, bo'yin yostiqcha bepul, jaynamoz bepul, oyoq kiyim пинетка bepul, zontikcha bepul, keyin ro'molimiz mutlaqo bepul. Sizlar bemalol Kamol jamoasiga murojaat qilsalaring bo'ladi. Yuksak Traveldagi Kamol jamoasi bemalol sizlar uchun zo'r tanlov bo'ladi. Bemalol reyslarini, reyslar qo'yilgan, bemalol joylarini bron qilsalaring bo'ladi. Bu degani band qilsalaring bo'ladi. Xudo xohlasa, reyslar qo'yildi. 21-iyun sanasidan reyslar qo'yildi. Quyidagi nomerlarga murojaat qilsalaring, Xudo xohlasa, kerakli ma'lumotlar berib o'tib ketamiz. Agar kommentariyaga plyus so'zini yozsalaring, o'zimiz sizga aloqaga chiqamiz. Mana shu videoda umra safariga boraman degan do'st birodarlaringga tashlab qo'yinglar, videoga bitta layk bosiz, esdan chiqmasin. Ko'rib turgan narsalarning hammasi sizlar uchun bonus tarzida beriladi. Atigina 2 dona ko'ylaklarni solib, Xudo xohlasa, umra safariga ketsalaring bo'ladi. O'zlaring ehtiyot qilinglar, sog' bo'linglar.